60 litrli Bachuk. rezervuarimiz issiq suvga boiler soatiga 1 tonna suv beradi bu. Nima bu aka? Hop, ukam bu stadion katel. Katellarning chempioni hozircha Termona, Chexskiy, Yevropaning. Buni afzallik taraflari juda ko'p. Mana bu konturli Baxi bu. Bu ham ancha yil xizmatimizni qildi. Endi bu bilan buni farqi juda katta, tushuntirib beramiz. Endi bunga raspakovka qilamiz. Himoyani premium konditser. Afzalliklari nimada buni endi? Bunga bu past gazda ham ishlaydi, past temperaturada maza qilib ishlaydi. Voy, 35 kilovatdan 5-10 kilovatgacha tushirsa bo'ladi. Quvvatini ko'tarsa ham bo'ladi. Bu 60 litrli Bachuk. rezervuarimiz issiq suvga boiler soatiga 1 tonna suv beradi bu. Issiq suv muammo yo'q. 2 ta 3 ta sanuzilgacha maza qilib ishlatib beradi. Ama 35 kilovatli, buni xohlagan kilovatga tushira olamiz kilovatini. 5 dan 10 kilovatgacha bemalol past kilovatda ham energiyasi beradigan ishlayveradi.